Xo'sh, demak, sizlardan boshlasak bo'ladi. Sizlar ham e'tibor beringlar. Boya soat adashlaring-ku. Xo'sh, demak, bu darsda biz o'rganishimiz kerak bo'lgan savol. Wie spät ist es? Wie spät ist es? Tarjimasi soat nechi? Tushunarlimi? Wie spät ist es? Demak, bu savolga ikki xil uslubda javob berish mumkin ekan. Rasmiy uslub, norasmiy uslub. O'zi bizda ham, o'zbek tilida ham soatni ikki xil aytish mumkin, to'g'rimi? Misol uchun radio, televideniyalarda qanaqa aytiladi? Toshkentda soat 20:00 deydi, to'g'rimi? Agar soat kechki 8 bo'lgan bo'lsa, soat necha bo'ldi desa, senga soat 8 deysan. 20:00 demaysizlar, to'g'rimi? Shunga o'xshab rasmiy, norasmiy uslub bor. Demak, rasmiy uslub o'sha televideniya, radio, televideniyalarda aytiladigan uslub ekan, ya'ni 24 soatlik rejim. To'g'rimi? Bu qanaqa aytilar ekan? Mana formulasini ko'rsatib qo'ydim bu yerda. Formulasi. Es ist soatni aytar ekanmiz, ya'ni raqamini, Uhr daqiqasini aytamiz. Tushunarlimi? Misol uchun 8:00 bo'lsa, es ist 8 Uhr. 00 aytib o'tilmaydi. Es ist 8 Uhr. Endi es ist 8:10 Uhr. Tushunarlimi? Es ist 8:10 Uhr. Ya'ni mana bu ikkita nuqtaning o'rniga Uhr degan so'zni qo'shadigan bo'lsak, ya'ni rasmiy uslubda soatni aytish, vaqtni aytish. Endi es ist 14:30 Uhr. Tushunarlimi? Soat 14:30. Es ist 19:45 Uhr. Tushunarlimi? Ya'ni 19:45 soatni aytish. Qiyin emas-a? Es ist deymiz, soatni aytamiz, Uhr degan so'zni qo'shamiz, ketdi. Keyingisi norasmiy uslub. Bu sal boshqacharoq. Buni aytishdan oldin mana bu ikkita so'zni tarjima qilib qo'yishimiz kerak. Nah o'tdi degan ma'noda kelsin bizga. For esa qoldi degan ma'noda kelsin. Tushunarlimi? Misol uchun 5:10. Es ist 10:05. Ya'ni qaranglar, birinchi bu aytilar ekan. Minut aytilar ekan. Keyin soat aytilar ekan. Tushunarlimi? Soat 10 minut o'tdi 5 dan degan gap aytilar ekan. Demak, es ist 10:05, to'g'rimi? 10:05. 5 dan 10 minut o'tdi. Tushunarlimi? O'zi bilasizlar, raqamlarni ham teskari aytamiz-ku biz. 28 desak 28 deymiz, to'g'rimi? Bu shunga o'xshab soatni ham teskari ekan bular. Tushunarlimi? Birinchi minut, keyin soat. 6:20. Es ist 20:06. Ya'ni 20 o'tdi 6 dan. 6:20. Tushunarlimi? Keyingisi. Endi buni 5 da kam 8 deymiz biz o'zbeklarda, o'zbek tilida. Demak, nemis tilida ham 5 da kam 8 deyish mumkin ekan. Es ist 5 vor 8. Tushunarlimi? 5 vor 8. Boyaga aytdi. Es ist Viertel nechi dedi? Viertel vor nechi dedi? Viertel vor 9 dedi, to'g'rimi? Boyaga. Ya'ni 15 da kam. Boyaga Viertel degan so'z mana bu chorak. Ya'ni 15 da kam degan so'z ma'nosini mana shu yerga beradi. Tushunarlimi? Viertel chorak degan 15 bilan teng. Xo'p, buni gaplashdik. Endi bunisi. Es ist Viertel nach 2. 2 dan chorak o'tdi. Tushunarlimi? 4 dan 1 o'tdi degan. Ya'ni 15 minut o'tdi degan. Es ist endi 30 ni biz yarimni halb der ekanmiz. Halb, mana bu yozib qo'yganmiz. Halb. Es ist nemislarda 2,5 bo'lganda 3,5 deyiladi. Tushunarlimi? 3,5 bo'lganda 4,5 deyiladi. Es ist halb 3. Qaranglar, 2,5 ni halb 3 deyapti. Tushunarlimi? Tushunarlimi? Ya'ni bu
3,5 deyiladi degan emas, so'z aslida xuddi 3 bo'lishiga yarim qoldi degandek gapda aslida. Tushunarlimi? Es ist halb drei. Xo'p, endi bizda yana bitta qism qoldi. Eng qo'rqinchli qism, ya'ni norasmiy uslubda vaqtni aytishdagi eng qiyin joylari. Misol uchun 8:25, 8:30, chiziqcha qo'yayapman. 8:30 va 8:35. Qaranglar, bular qanaqa aytilar ekan? Es ist 8:30 bo'lishiga 5 minut qoldi deyishimiz kerak. Demak, 5 minut qoldi qanaqa bo'ladi? 5 vor halb 9. Tushunarlimi? 5 vor halb 9. Ya'ni 8:30 ga 5 minut qoldi. 5 takam 8:30. Tushunarlimi? Keyingisi. Bu qanaqa aytiladi? Buni hozir aytdim. Es ist halb 9. Keyingisi. Es ist, endi qaranglar. 8:30 dan 5 minut o'tdi deyishimiz kerak. 5 nach halb 9. Tushunarlimi? Eng qiyin joyi shu. Qolgani oson. Tushunarlaring-a? Hop, misol uchun sen menga aytchi. Tak. 9:15 dechi? Norasmiy uslubda. Es ist Viertel nach 9. Richtig. Sen endi 10:30 dechi? Halb 11. Ya? Richtig. Tushunarlimi? Yozinglar.